Assalomu alaykum barcha yurtdoshlar. Mana bugun biz Toshkentga keldik. Ko'pchilik mendan traktor narxlarini so'radi. Mana bu yerda hozir Belarus traktorlari turibdi. Ularni qo'ldan kelgancha xo'p, narxlari bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Bu yerda har xili bor ekan. Bu yerda maydalardan ko'rsatamiz. Xitoyda mayda traktorchalari bor ekan. Ular ham qiziq bo'lsa kerak o'zimizda qishloq sharoitida. Uchastkalarni ag'darishga juda ham udobni ekan. Hozir narxlar bilan tanishtirib o'taman. Kommentariyada do'stlar o'z fikringizni yozib qoldiring va kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Bizni videolarni birinchilardan uzatib borishga muyassar bo'lasiz. Qani bo'lmasam biz boshladik, ana yoqda tilichkalar ham bor ekan, ularni ham narxlari bilan aytib o'tamiz. Xo'p do'stlar, mana biz qo'ldan kelgancha hozir video syomkamizni boshlaymiz. Kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Mana hozir ko'rib turganimiz Xitoy ishlab chiqargan traktor bo'lib DF244 markada ekan. Mana bu. Xo'p, DF244 traktori 24 ot kuchiga ega bo'lib 4-4 skorostga 4 talik skorost ekan. Xo'p, kazirokim deyapti. Narxi 84 milliondan boshlanar ekan. Mana shu traktorimizni o'zi 84 milliondan boshlanar ekan. Endi shu eng kerakligini aytdik, motor ot kuchini. 24 ot kuchiga ega 200 24 lashidina sila deb qo'yibdi. Mana orqalari ixchamgina, juda ham kichkina ko'rib turibsiz. Bu do'stlar shu 2020 yilda ishlab chiqarilgan bo'lib mana shu holatda ana juda ham ixchamgina ekan. Bu ham shundan. Mana bu yerda bu traktorchamiz xo'p Lowell degan nomga ega. Lowell mana ko'rib turibmiz. Juda ham ixcham, lekin motorini kuchi juda ham kuchli ekan. Markasi M704 bo'lib 70 ot kuchiga ega. Bu ham shu 4 talik sports. Mana ko'rinishi, balonlari. Orqasiga juda ham ko'p qo'shimcha nimalari bor, nasadkalari, har xil pulyuk, ag'daradigan, ekadigan. Hammasini o'zini komplektatsiyasi bor, ular отдельный. Mana bu ham Xitoydagi China deb qo'yibdi. Ular hammasi отдельный sotiladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 148 million ekan mana shu turishi. 148 million. Mana bu traktorimiz do'stlar, bu ham Xitoyda ishlab chiqargan bo'lib, xo'p, modeli FT180504 markali. Xo'p. 504. 504 ekan, 50 ot kuchiga ega bo'lib, 4 skorostga ega. Narxi 168 million. Endi bu nargilarga qaraganda sal kattaroq ekan, lekin narxi arzonroq. Boyagi Lowellga qaraganda narxi arzonroq. Buni ko'rib turibsiz. Bu endi bemalol qishloq xo'jaligi, balonlari ham katta. Bu
işte nimaları var ekan. Şu Xitoychilar bir nimalar deb yozgan, hammasini yili mana bu yerda yozib qo'ygan. 2020 splena gaz tormoz hammasi bor. Shu kalitda hammasi knopka lekin. Mana bu yerda ko'ryapsiz, o'ngga chapga knopkalari bor. Suda bitta shapkachasi bor. Xullas orqa tomonini ko'rishi. Tushunyapsizmi bu traktorlarga? Ha, mana qarang. Belarus qonun necha kuni? Hop. 504 504 şu xullas 168 millionga olsangiz bo'ladi mana shuni. Hop do'stlar, mana ko'rib turganimiz Belarus traktori. Hop, ko'pchilik biladi. Belarusiyada ishlab chiqariladigan traktor. Markasi 892 markada bo'lib, dvigatel turbo kompressor deyapti, D245K5, mощности yana kuchliligi 65-90 ekan. Ya'ni dvigatelning kuchi 65ligi bor ekan, 90 ot kuchiga ega. Korobka передачи mexanicheskiy deyapti. Mexanik skorostlari stupenchni. Chislo передачи назад, количество 18-4 korobka передачи bor ekan. Xullas, narxini aytib o'tadigan bo'lsak do'stlar, 232 million ekan. Mana shu Belarus traktorimiz 232 million. Mana fermer akalarimiz bo'lsa, olib ishlatsa bo'ladi. Ancha qimmat endi bu. Belarus 232 million. Endi ichi ochiqmikan buni? Ishlari yopiq. Ichi ham shu zamonaviy yangi chaqib chiqargan. Lekin kuzov shu eski kuzovga o'xshayapti. Faqat oldi shifkalar sal o'zgargan. Xo'p do'stlar, mana bu Belarus zamonaviy ko'rinishda ishlab chiqarilgan yangicha avlodini ko'rsatamiz. Belarus 15ga 23 markada ekan. Mana bu yerda jadvalga qarab aytib o'tyapman narxlarini. 15ga 23 ekan. Xo'p. Belarus 15ga 23. 492 milliondan boshlanar ekan bu. 492 million. Do'stlar, juda ham buni ma'lumoti ko'p ekan. Men hozir qisqacha narxlarini aytib o'tib ketaman. Mana ko'rdik. 492 million ekan bu. Bunisi ham shu 15ga 23 dan ekan bu yerda. Uchovi ham bir xil. Так, bir ikki xil. Na orqada ham yana bittasi bor-ku, uni ham ko'ramiz hozir. Xo'p, do'stlar, mana bu traktorimiz eng kattasi Belarusda, juda ham katta ekan. Ko'rib turibmiz. Buni markasi 2022ga 3. 2022ga 3 traktor Belarus. 665 million so'mdan boshlanar ekan. Eng qimmati mana shu bo'lyapti hozir. 665 million. Bu traktorlarni hamma ham olavermaydi, to'g'risi fermerlar ko'pchiligi fermerlar bo'ladi. Fermerlar olsa bo'ladi. Buni yonidan ko'rinishi. Ch
işlerde şimdi bunu polni kondisyoner hamma kolaylıkları var. Kaltlar içinde turpleyik. Lekin yopiq ekan hammasi. Dostlar hazır zor narsani ko'rsataman mana ko'rib turganingiz bu kombayn ekan. Nima degan Briansselli mashina debdi. O nariyog'ida Briansselli mashina. Xullas do'stlar bu polni ot makkaga xashaklarni o'rar ekan. Markasi bilan zo'rga topib oldim. O markası KSK 600 ekan. Narxi 1 milyard 100 milyon som. Bizni xo'jalikda mana shundan bo'lsa, mana makkaylarni shunday o'rib ketadi, ham maydalab, сразу слёз qilib chiqarib beradi. Chorvachilikda juda ham kerakli narsa bu. Judayam bu qo'shimcha nimalar ko'p ekan, mana traktorlarga keladigan bo'lsak, qo'shimcha jihozlari ag'daradigan, kovlaydigan juda ham har xil. Xohlaganingizni tanlab ketsangiz bo'ladi. 1 milyard 100 million so'm. Do'stlar, xullas bu yerda shu delay interes oldim. Kimga qiziq bo'lsa, polni informatsiyasi bularda. Kommentariyada yozib qoldiramiz. Boshqa safar kelganimda polni ma'lumotlarini berib o'taman har birini. Hozir prosta narxlari bilan tanishtirib o'tdim. Kamchilik xatolar bo'lsa, yana bir bor uzr so'rab qolamiz. Boyagidek kommentariyada yozib qoldirsangiz, to'liq informatsiyalar kerak bo'lsa, xo'p, sizlarga atdenli qilib video qilib chiqarishga harakat qilaman. Qo'llab-quvvatlab har doimgidek like-lar bilan podeshga qilib tursangiz, xohlasa sizlar kerak bo'lgan. Tilichkamiz ham qolib ketmasin do'stlar, 37 million ekan. Hamma to'lovlar faqat naqd pul 100% to'lovdan keyin olib ketishingiz mumkin. Ana do'stlar, 37 million bitta tilichkaning narxi.